Konsultatsiyamga bir ayol keldilar. Ularning muammolari kam oylik topmayman, lekin keyingi oyligim kelgunicha bir tiyin pulsiz qolib ketaman deb. Va men ularga bergan savolim nega ularga pul kelmasligini va kelsa ham tez tugashligini sababini ko'rsatib berdi. Agar sizda pulingiz tugab qolmasa, doim keyingi oylik kelguncha yoningizda pulingiz bo'lsa, nima yomon narsa bo'lishi mumkin deganimda, ular birinchi bergan javob, agar menda pul bo'lsa, puling bor-ku deb do'stlarim, qarindosh urug'larim mendan qarz so'rashadi va men yo'q deyishga xijolat qilaman deb javob berdilar. Va shunda men ularga aytdim, aslida siz pulni o'zingizdan qochiryapsiz. Chunki ayollar chegarasi yo'q joyda pul undan qochadi. Bekorga men doim yo'q deyishni bilish kerak demayman. Shunaqa o'zlari bilan dogovor tuzishlarini taklif qildim. Agar menga pul kelsa va u menda ushlanib qolsa, men hamma qarz so'raganga pul berishga majbur emasman va yo'q deyishga haqliman. Chunki qarz munosabatlarni buzadi. Deganda sizga pul kelishi yana ochiladi, sizdan pul qochishi to'xtaydi dedim. Shundan keyingi pul oqimi ularga oson yengil kela boshladi.